Bo'g'irsoq, ha, bu nima o'tirish? A, mehmonlarni oldiga boya olib kelgan tortimni olib kelmaysanmi? Ha? Oxirida kesib kelmoqchi. Yo'q, e. Manimcha bu o'sha bekitib o'zi hammasini yeb qo'ygan, ha? To'g'risini ayt, ha? Ha? Bizni xotin shunaqa bitta tortib paqqos tushiradi, ko'rdim demaydi. Ovora bo'lma, suhbatlashib o'tiraylik. Dadasi, siz shunaqa tortlarni olib kelib tursangiz, men ko'rmadim deb yeb qo'yaman. Ha, umrim sani boqish bilan o'tarkanda, xotin. Ha? Dadasi shunaqa hazilkashlar. Hozir men tort olib kelaman. Ovora bo'lma, qo'y. Qo'yga o'rtoq. Ha, o'zimni kengkon xotinimdan, ha? Voy dadasi. O'rtoq olgin. Voy kelinimdan o'rgilay. Hecham u xafa bo'lmaydi unaqa, ko'ngliga ham olmaydi, beg'ubor. O'g'lingiz sal o'ylamay gapiradilar-da. Ay, yo'q, hazillashamanda. Ha, bocha, ochilib o'tir. Ol o'rtoq.